Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, yurtdoshlar. 2026-yilda 22-iyun sanasida yig'ishlarimiz Marg'ilonga kelib tushdi. Kimga shunday yaxshi sifatli g'ishtlar kerak bo'lsa, 94 556 47 00 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana g'ishtlarimiz, sho'rlash darajasi eng kam bo'lgan g'ishtlarimiz mana. Mana usta akalar. Qanaqangi xizmat bo'lsa g'isht teradigan ustalar mana. Issiqda issiq, sovuqda sovuqda ishlashyapti. Mana katta usta. Mana katta usta shogirdlar. Kelajakdagi buyuk ustalar. Buyuk ustalar mana.